Assalomu alaykum. Ko'ngillari hamisha bahor iforini bag'ishlovchi go'zal qalb egalari. Yaqinlarim ichida qalbi ummonim, hech kimga o'xshamas eng qadirdonim, qalbi toza, dili pok qadirdonlarim sizni doim asrasin. Parvardigorim, mehr bering ko'rsatuviga xush kelibsizlar qadamlaringizga. Hasanotlar har doimgidek mehr bering ko'rsatuvimizni shartlarini, qonun-qoidalarini bilasiz, ko'rgansiz. Shuning uchun aktrisamiz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Saida xonim Ramitova har doimgidek qaynonalar hamda kelinposhamiz Shahnoza Bonu, Shirin Oy, Fatima Bonular o'zlarini hayotimizda bo'layotgan voqealarni ko'rsatib beradilar va har doimgidek uni muhokama qilamiz. Demak, ko'rsatuvimizni boshladik. Marhamat, siz uchun mana shu sahna ko'rinishi. Ha, qizim, tinchlikmi? A nimaga qo'ng'iroq qilsam telefonni ko'tarmaysan-a? Xavotir oldirasan odamni. Oyjon, ishlarimni qilayotgandim. Bilasiz-ku, qaynanam tinmay ish buyuradilar. Jonimga tegib ketdi. Ish qaynanangdan ham xafa bo'lib ketdim. Nima seni qulchilikka olgan ekanmi? A? Ana, hozirgi zamonda faqat uyiga olib kelib, uy yig'ishtiradigan slujankalar olib keladi. Olib kelsin slujankani. Bilmadim, oyjon. O'zimni ham jonimga tegib ketdi. Qachon alohida chiqamiz? Aytuvdingiz-ku, alohida chiqaraman keyin deb. Xo'p, ozgina sabr qilib turgin. Faqat qaynanam bilan yashamayman-ku, umrimni oxirigacha oyi. Xo'p, qaynananga aytmamasam, onam hech qachon menga uyda ish qildirmagan. Nimaga hadib ish qildiraverasiz? Men charchadim, dam olishim kerak. Uyimda bu paytda mazza qilib, choyim ichib, ovqatim yeb o'tirardim deb et. Bilmayman, oyijon. Non qilsam, duxovkada qilsam, ana kuni yotandirda yoqing deb o'tin nima qildilar? Yo'qdirdilar. Voy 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 voy. Qaynaning nechinchi zamonda yashayapti o'zi? Bilmayman. Men tushunmadim. Qaynanangga et, meni onam hech qanaqa ish qildirmaganlar uyda. Ovqatni ham o'zlari qilib berardilar, choylarni damlab o'zlari olib kelib berardilar. Men sizning uyingizga xizmatkor emasman, degan xizmatkor oling, xizmatkor kerak bo'lsa degan. Oyjon, unaqa deya olmayman. O'zingiz ayting, nimaga demaysan? Ye, menga qara. Boshidan qaynanangni qattiq ushlamasang, boshingga chiqib oladi. Hamma aytganini qildiradi undan keyin. Sen bo'shashma. Men turibman, u bu narsasi keyin men aralashaman. Oldin o'zing qo'lga olgin. Yashaydigan sansan, jon qizim. Kuyovingiz ham gapiradilar, oyjon. Kuyovim nima deydi? Bilasiz-ku, gapiradilar. Oyimga qarash dedi. Nima dedi? Ishlarni qil dedi. Voy, siz ayollarning ishiga aralashmang. Siz ishingiz bo'lmasin, siz erkakning ishini qoylatib qilib qo'ying deb aytgan eringa. Oyjon, ish ish deb oilamni buzish niyatim yo'q. Alohida chiqaring, bo'ldi. Gaplashing. Menga qara. Qaynanangni yoshligida men juda yaxshi bilardim. O'zi ham ish yoqmas bo'lgan. Endi ish qibatda qisa qipti nima bo'pti? Qachon qarasa kir yuvasan. Qaynanangni qo'li yo'qmi? O'zini kirini o'zi yuvadigan. Sen yeringnikini yu, bo'layinikini yu. Qaynanangnikiga nima qilasan aralashib? Qaynanam kelyapti, oyjon, keyin gaplashamiz. Hay, bo'pti, bir soatdan keyin qilib beraman. Ey xudoyim, qanaqa quday ekan bu? Qizimni olib qulday ishlatib, ishlatib qiynab tashadi. Bekor ham shu xonadonga qiz qilib berib, kelin qilib bergan ekan mana. Bilganimda uzatmas edim qizimni. Qizlarni o'zga xonadonga kelin qilib uzatgan ona va bola sahnasini tomosha qildingiz. Marhamat, o'z fikrlaringizni bildirishingiz mumkin. Kim gapiradi? Onada gap ko'p. Onaga qarab qizini oldishadi, lekin bu yerda qizi soddigina, yuvoshgina, bizda hamma muammolar shu uydagi ish mojarosidan kelib chiqadi. Agar haqiqatdan bu qiz hayotga tayyor bo'lmasa, ishlarni qilishni bilmasa, ona o'shani o'z vaqtida haqiqatdan ham o'rgatmagan bo'lsa, endi hozirgi zamon talabi, mayli shambodiqki puli bo'lsa dumra bo'lgin, sen jo'natvorsin. O'zi. O'zi jo'natvorsin onasi. Endi qizini o'rgatmaganga yarasha ishga. Mani qiziga yordam bo'lsin. Bir xil qizlar uy ishini yaxshi ko'radi, bir xil ovqat qilishni yaxshi ko'radi. Men misol uchun unisini ham, bunisini ham yaxshi ko'rmayman. Shuncha dumra bo'lginsa chaqiraman. Mendan yaxshi kelin yo'q. Uylar top-toza, ovqatlar qilingan. Qizi, kelini bor xonadonga boshqa insonni olib kelib, uy ishlarini qildirish to'g'rimikin? Xosiyatda hozir bu sahnani ko'rgandan keyin qizi ona tarbiyalab qoyil qilmagan o'zi. Endi qaynona kelinini tarbiyalayman desa yo'l bermayapti, ona xalaqit qilyapti. Bunda ona agar aqlli bo'lganda yo' o'chir ovozingni.
oyle kere bose, er kere bose, uşa onasının hizmetini kılıp koynunu olasan digen bolardı. Yok ki ona kılışı epli olmadı mı? Baja kesindi, şart da bitti. Dom rabotnitsanı merhamet, opkep koyup, kızını kemçiligini yapıp koysun. Ha şu fikirde mi? Men hozir bu sahna ko'rinishidan bitta xulosaga keldim ki o'zimni dunyoga keltirgan onamga rahmat aytmoqchiman. Nimaga? Chunki men onam bilan sirdosh emasman. Onam bu narsaga yo'l qo'ymaganlar. Nimaga? O'sha ona bola juda ham yaqin bo'lib ketib, shunaqa yomon ko'raman. Mana turmushga chiqqandan keyin qizlar hab desa onasiga telefon qilib, "Oyi, hab desa oyi, ha, ering nima yedi? Nima ichdi? Qachon keldi? Nechida?" Ha, nechida uxladinglar, nechida turdinglar? Voy, oyim ham naqa shunaqa yomon ko'raman shunaqa qizlarni. Bu anu turmushga chiqqandan keyin umuman kategorik gaplashish ham kerak emas. Yaxshi o'tiribsanmi? Yaxshimi soyi bo'ldi, bo'lish kerak deb o'ylayman menimcha. E meni onam aytadilar-da, hozirdan. Nimaga tushunmaysiz meni ona derdim oldin. O'qishga borsam, repetitorga borsam, yoki televizor ko'rsam, kino aylangani ketsam, uyda o'tir, ovqat qil, ish qil, ertaga turmushga bersam, qizingiz yallo qilib yurgan ekan-da, o'rgatmagan ekansiz qizingizga degan gap menga kelishni xohlamayman deb halitdan menga shu narsani har kuni gapiradilar-da. Shuning uchun men onamga rahmat aytmoqchiman to'g'risi. Endi qabul qildim, to'g'ri fikrda ekanlar onam. Lekin hamma ham shunaqa tarbiya bermaydi-da. Hamma ham qizimni qo'lini sovuq suvga urdirmaganman. Xizmatkor olasan deb bostirib keladigan onalar ko'pda. Bu hayotimizda uchrab yotibdi, juda ham ko'p. Qizini qo'yib yormaydigan onalar bor-da. Qizini berdimi qo'yib yorish kerak qizi. O'sha xonadonni instinkt kuchli bo'lsa ayollarda qizg'anish qizg'anish bo'ladi. Masalan, men qizimni uzatgandan keyin qo'yib yorganman qizimni. Oilasiga aralashmaganman. Haligacha ham ering nima qilyapti, qaynaning nima qilyapti degan gap hali og'zimdan chiqmagan. O'z holiga qo'yganman. Bo'ldi, qizim o'shalarning bolasi, o'shalarning qizi. O'sha oila qonuni birinchi o'rinda turadi. Tamam deganman. Eringning qonuni birinchi o'rinda turadi. Sani zvizdaliging eringga o'tmaydi deganman. Shu gapim bo'ldi, quloqda qotgan, menga erkaligini qilib telefon ham qilmaydi. Qilgan taqdirda ham mandan yaxshi gap eshitmaydi. Bemanidan bemana qizim qo'ng'iroq qilgani mendan qo'rqadi. Men ham xuddi shu sizdek shunaqa yo'l tutganman. Qizim telefon qilgani qo'rqadi, o'g'limga qiladi. Oyim yaxshimilar? Sog'lomlar yaxshimi? O'zimga qilgani qo'rqadi. Men ham qilmayman, ko'pincha kuyovim qiladi. Kuyovim qilsa darro olaman, qizim qilsa olmayman. Vaqtim yo'q, vaqtim bo'lganda keyin. Aqlli ayol uydagi narsani chetga olib chiqmaydi o'zi uydagi muammolarini. Chunki uydagi muammoni borib o'rtog'iga aytdimi, onasiga aytdimi, ishxonasiga aytdimi, tashqi atrofdagi insonlarni ta'siri o'tadi o'sha ayolga. Chunki hammasi o'zini fikrini aytadi. Bittasi aytadiki, "Mani san to'g'ri qilibsan" deydi. Qaynanang yomon ekan, o'zi ering ham bo'lmag'ur. Mana shunaqa qilib biz hozirgi paytda insonlarning fikri bilan yashashga o'rganib qolganmiz. Qancha ko'p fikr olsak tashqaridan shunchalik o'zimizni shaxsiy fikrimiz bo'lmaydi. Shuning uchun o'ylaymanki, aqlli ayol oilasida o'sha yerda baxtli bo'laman degan kelin uydagi muammolarni tashqariga olib chiqmaydi. Endi ahmoqlik qilib, yoshlik qilib, soddalik qilib, telefon qilib onasiga shikoyat qilyapti. Qaynanam ish qildirtiryapti deb onasi yonini ot, onada ayib. Chunki ona aytish kerak, telefon qilma. Erga tegdingmi? Bo'ldi. O'sha yerda bolasan, anaqayni gapirma deb. A bu kelin ham jalovatsa qot, qaynanam ish qildiryapti. Endi любой uyga kelgandan keyin ovqat yesan, idish yuvasan, o'sha yerda yashaysan, yig'ishtirasan, elementarni xato bo'l. Mana deb mramir chiqib yuma, ko'chani burushchatkani yuma, oynani yuma. No elementarni uyda qiladigan ishlarni hamma bilish kerak. Kelinlar ham, erkak kishilar ham bilish kerak. To'g'ri, bu unaqa shikoyat qiladigan muammo emas demoqchiman-da. Shunaqa tushuncha bo'lib qolgan ko'p bizning tengi qizlarda, yo'q, turmushga chiqdimi? Ha, ish qilish kerak emas u. O'zini qulday his qiladi u. Chunki pul topadi-da u. Yaxshi jaraq-jaraq pul topadi u. Pul topgandan keyin, turmushga chiqqandan keyin u xohlamaydi uy ishlarini qilishni, ovqat qilishni. A puliga dostavka olib keladi, ovqatini olib keladi. O'sha narsaga o'zi bizning tengilar o'rganib qolyapti. Nimaki sizlarning yoshingizdagi, sizlarning davringizdagi juda chaqqonsizlar. Masalan, meni onam ovqat qilsa yarim soatda ovqat qilib qo'yadilar. Yarim soatda qilamiz. Lekin menga ham shuni tez bo'l, skorsingda 3 ga ur, 4 ga ur deb turadilar-da meni onam.
Oyuncağın tekiden ot çakmasın dışarıda. Oldun güle okatlanıyam bir malo. Göç bulması yap yaz kovurup kartoşka bilen bir nemele pişirdi. Yoğdan bar kılışa. Yoğdan bar. Demek ki hazır kızlar iki saat pişirdi okatı. Bunun sebep ne mi? Üde hemen arsa bar. Fikri zikri telefonda. Kolu da telefon. Fikri zikri müzik yok koyadı. Orzu havası da. Çözülüp telefonga qarab bir saat oturguncha bir saat o'tib ketadi. Xullas kelam tayyor narsani ham eplab olib kelib mazali ovqatni oldingizga qo'yadiganlar kamda hozir. To'ppa-to'ri idish yuvayotganda televizor va noutbukni oldiga qo'yib qo'yadi qizim. Mana gapingiz rost. Televizor o'sha kinoni ko'rib idish yuvadi. Mani onam o'zinikini o'tqizardi menga. Doğru. Op koyardı telefonumu kere bu sefer. O ne işte doğru işte. Bormuysan durup kulflap eşiğlerine bir iki şapalı yegen benim. Kere bu sefer kapkır bile uğrardı değil mi sen ona? Yuvasan iş işlerine de. Telefon vermezdiler şimdi hazır şimdi doğru. İşim bu gelince yani hazır sar koy geldi. Biz onu vaktimizde kırı kolumuzda yuvardık. Havullanı kolumuzda süpürardık. Hazır hem hapistan öpkeli var. Maşine yuvadı kırı. Pilisos tozalıydı uyuyu. Bitti kıladigen ağır iş. Dazmal. Televizör dazmal. Bitti şu iş kaldı. Bitti şu kaldı. Bunu hem çıkarıştı. Bize kıyan mehnatlarını, biz hani davrımızda kıyan mehnatlarını işlerini ondan biri kaldı. Sigan boladı. Ben hazır ettim. Kap kuru bile uğruşken. Biz hani hemen bizden urup urup terbiyeleşken. Ya uğruşma gel mi? Hemen benim açtığı otur geldi kaldı iyi gelsin. Psikolog dedi. Biz hani kaldı iyi bir yapıttı bu gelmiş. Adamların uygun zarbeleri hala esimde durdu. Hazır ki bollandı bana yumuşa atayla tapu çıkasını mdok kurtarıp mdok kısam ayım urdunla dedi. Ben dedim size kelte yeşilim halini bilmişsinle dedi de bizden remeyim bile severleşerdi. Ne doğru ki ya işimize gel, gel kaytar gelirlerimize gel. Hazır gelip psikologla maslahatın eşçiydi yaşlı. Yani uzun pravasını kaçak kıladı. Bollandı urbu muydu? Ona kabul edildi. Buna kabul edildi. Siz bizden psikikamize gel tasar kıvasız. Biz her türlü kelte yerkette bu gelmiş ki. Psikolojik davleniye kıvasız dedi bana bollarım. Sual için. Şuna kadar. Etmakçı ben ki hazır ki zaman şuna kabul kaldı. Bolle şuna kabul kaldı. İyi bize uca bu narsanı bilmedim. Toğırlayalımız ama uzumuz anı, mentalitetimizi bilen, toğırlayamayımız ama. Doğru şu mesela psikolog diyeniz gidi. Çıkı oladı bana internette çıkıp geledi rekomendasyon. Şuna asabım buzuladı şu narsaya. Bolengizge kattık yapırmayın o agresif bop kaladı. O sizge mehri kaçadı dedim. Anu motivasyalı yapılanı kılışa asabım buzuladı. Sini canım bir kamçiliği bolle boladı. Min kamçiliği bolle boladı. Bir hıl bolezge ağzınızı açmasızdan sizi aşkızanınızı koradı. Bir hıl farzantı şunak boladı. Bir hıl farzantı izi hayalı asmanda uçup yürüyordu. Onge 10 martı yapırsız ki, ahire gürsülatıp durup gün yapırsız ki. Eğer katlar yapırıp koysiz, ya ki urup koysiz, üyden çıkıp getirdiğin bollar var. Kızlar. İnternette çarşala diyenler mi? Dom dereksiz, üyden koşup çıkıp getirdiğin farzatlar var. Koşunlardan hem kelteyi yürgen ikimiz yaşlıyımız dedi. Fakat kelteydi, kette bu gelmemiz hala hiç kanaka uzgar gelmemiz yok. Maile ikinci sahnemizi tamaşa kılamız merhamet. Koşne? Koşne yu? Ha? Kelin, kelin. Vay assalamu aleyküm apa. Yaşı mısınız? Uziz yaşı mısınız? Rahmat. Oturayım. Vay vay hudayım ya. Kana bir de dua kılayım ki. İlahamın tecili hatır cemliği bulsun. Amin. Allah ekber. Yaşı oturursun. Ha rahmat. Huda geşkür. Vay koşne can. Uziz yaşı mı? Yaşı mı? Ha huda geşkür. Rahmat. Ha tecili mi koşne? Aytsam tilim, aytmasam dilim kuyup ketyapti da. Nima bo'ldi? Chida olmadim. Bu bir marta emas, ikki marta emas. Xonadoningizda biror noxushlik bo'ldimi? Voy yo'q, xudo asrasin. Siz haqingizda opajon. Men haqimda? Ha, keliningiz chetdami? Uydami? Kelinim uyda bo'lish kerak, ha, uyda. Eshitmasmikan? Yo'q, gapiring. Nima qildim? Endi aytmasam bo'lmaydi. Ayting, ayting. Bu bir marta bo'lmadi, ikki marta bo'lmadi. Ana keliningizni onasini qo'shnisi bilan men gap o'rtoqman. Gap o'ynab turamiz. Har gapda u ham bor, xudoingiz ham bor. Har gapda sizni yomonlaydi. Har gal sizni yomonlaydi. Davrani to'rida o'tirib olib faqat sizni yomonlaydi. Nima emish opajon? Nima emish? Men ishonmayman.
siz ertalabdan kechgacha Wi-Fi'da o'tirar ekansiz. Ay toba. Internet kavlab o'tirar ekansiz. Voy, ularni umuman tushunmayman. Ana shuni aytamanda opajon, shu joylarga kuyib ketaman. Yana nima emish? Ana ovqat qilib turgan joyida boshqa joyga jo'natib yuborib, tagini baland qilib qo'yarmishsiz. Ovqatlarni kuydirib yuborarmishsiz. Astag'firulloh, astag'firulloh. Attay o'g'lingizga kelinni urdirarmishsiz. Yo'q. Bir marta shovqin eshitdimmi, a? Yo'q. Jon qo'shningizman ko'pajon. Bir marta sizni xonadoningizdan hali bir sizni bitta hey degan ovozingiz chiqqan yo'q ko'pajon. Nahotki shuni bilmayman. Kelinim aytgan bo'lsa, a? Voy, ana shu qudangiz mana xudoni zorini qildi. Har gapda shu gap. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi kelibsizmi? Choy beringmi? Yo, mayli. Choy bor, kelin jonim. Hay. Mayli. Mayli opajon. Xo'p, men ketdim. Sizni tushundim. Xo'p. Rahmat. O'tirsiz bo'lardi choy. Yo, rahmat. Oyjon, choy beringmi? Choy ichgandek bo'ldim. Keragi yo'q, o'tiring. Bu yerga keling. Rahmat. Labayajon. Kelinjonim. Men biror marta sizga yomon gapirdimmi? Biror marta sizni qilgan ishlaringizdan nolidimmi? Yoki o'g'limga yomonladimmi? Menda nima yomonlik ko'rdingiz? Nima qildim sizga? A? Oyjoningiz gapda xotinlarga nihoyatda meni yomonlabdilar. Men emish telefonda o'tirar ekanman, bir nimalarni qilar ekanman, sizga kun bermas ekanman, ovqatlaringiz kuyib qolsin deb uchirib qo'yar ekanman, qozonni baland qilib qo'yar ekanman. Bu nima degan gap? Ayting, agar husumatingiz bo'lsa, menday qaynanadan norozi bo'lsangiz, o'zingiz ayting, onangizga gapirib nima qilasiz? Oyjon, birovlarning gapiga ishonyapsizmi? Isvoti yo'q-ku. Bu qo'shnim necha yillik. Meni ham yaxshi biladi. Sizni ham mana bilib turibdi, uydagilaringiz ham. Men qo'shnim yolg'on gapirmaydi. Siz yomon qaynanaga uchramapsiz. Agar o'sha qaynanalarga uchraganingizda meni qadrimga yetgan bo'lardingiz. Men imkon boricha sizga yordam berishga harakat qilaman. O'g'limga yaxshilashga harakat qilaman. Kech turasiz, indamayman. Ovqatni kuydirib qo'yasiz, indamayman. Xamir ovqatlarini umuman bilmaysiz. Mehmon kelganda hattoki choyni o'z vaqtida olib kelmaysiz. A? Qachon qarasa qo'lingizda telefon. Telefon o'lsin. Mana shu har soatda onangiz qo'ng'iroq qiladi. Siz onangiz bilan soatlab gaplashasiz. Qiladigan ishingizni tayini yo'q. Onangiz sizga nima o'rgatsa, xuddi shuni hammasini qilasiz. Telefonda butun o'yini siri sizning onangizda telefonda. Albatta onangizga gapirdi. Yo, yolg'onmi? Oyjon, birovlarning gapiga ishonmang, bo'ldi, asabiylashmang. Xo'p, telefonda gaplashmadi, siz gaplashmayman, oyjon. Men sizdan xafa bo'ldim. Juda ham xafa bo'ldim. Men bunaqa o'g'limga kelin olib beraman deb o'ylamagandim. Oyjon, mana qo'shnimizni kelini, qaynanasi mana shunday yulib tashiydi. Biror marta telefon qilganini, telefon olganini, erdan ruxsatsiz biron joyga borganini yoki uy onasi bilan telefonda gaplashganini ko'rmaysiz. Bir haftada bir marta gaplashtiradi, bir oyda bir marta uyiga jo'natadi. Sizga shunaqa qaynana kerak ekanda, a? Men endi men sizni boshimga chiqarib olibman-da. Essiz, essiz. Men bunaqa kelin tushiraman deb o'ylamagandim. Mana siz tushgandan keyin o'yini siri ko'chaga chiqib ketdi. Shuncha yildan buyon bizning o'yinimizni siri umuman ko'chaga chiqmasdi. Chunki bilmayman, iloji boricha namunali ibratli oila qaynana bo'lishga harakat qilib yuribman. Mayli. Aqlli kelin, aqlli qiz hech qachon uydagi mana shu o'zi yashab turgan turmushga chiqqan xonadonni yomonlamaydi, onasiga aytmaydi. Menga baribir. O'zingizga qiyin, onangizga qiyin. Siz bu yerdagi hamma gapni aytib turaversangiz, onangizning sog'lig'i ketadi. Onangizning umri qisqaradi. Tushundingizmi?
Eğer şu narsa sizge cüdeyim faydalı bosa anezi umurunu kıskarttırmakçı bosayız, hemen narsanı aytıp tura uğrayın. Umuman... Oycan... Ketin. Oycan, keçirin. Keçirmeyim ben. Bunusunu keçirmeyim ben. Ana anezi aldı gibi orayın. Oycan, telefonu yem işletmeyim ben, yığıştıramam hukuk telefonu yem. Oycan, sizge maslahat beredigen, nasihat kıladigen, hamma gapni o'rgatib turadigan onajoningizni oldiga boring. Keting. Oyjon. Bo'ldi. O'g'lingizni yaxshi ko'raman, haydamang. Yaxshi ko'rgan odam bunaqa qilmaydi. Tushundingizmi? Menga bunaqa kelinni keragi yo'q. O'yini sirini hammaga oshkor qiladigan. Marhamat, ikkinchi sahna. Ko'rinishimizga munosabatlaringiz. Ko'rdik, kuzatdik. Hali to'g'ri izoh bergan ekanman deb o'yladim. Qiz deyarli yomon emas ekan. Ona buzyapti. Ona buzayotgan ekan. Qiz qaynona bilan yashagisi yo'q. Dangasalikdan. O'shaning uchun aytdim-ku, o'sha olma tegiga olma tushadi deb. Shu boshida ona shunaqa tarbiyalagan, bu qiz qaynona bilan yashagisi kelmaydi, alohida yashab ishqmasdan demokratichni hayotni onadan talab qilyapti. Alohida yashaysan degan diskyo deyapti yuqorida. Yolg'on yashir gaplar bilan demokratichni hayotni bu onadan talab qilyapti shunaqa yo'l bilan. Gaplaringizga qo'shilaman, to'g'ri. Bu yerda qo'shnining ham aybi bor. Hamma gapni eshitib, kelib bu kelinni qaynasiga gapirib, bu odamni ham bütün hayotiga aralashib, birovni oilasini buzishga. Endi qo'shni haqiqatni gapiryapti-da. Endi haqiqatni gapirganman. Siz ham agar bunaqa gapni eshitib qolsangiz, qo'shningizning yaxshiligini 100% bilasiz-da, qanaqa qilib kelib etmaysiz? Masalan, bunaqa vaziyatda men ham vijdonim chidamasdi. Bu xonadon namunali xonadon, bir emas, ikki emas deyapti. Har doim gapda faqat sizni yomonlaydi deyapti. Buni oxiri baribir bo'lmagan voqealar. Oxiri bo'lishi kerak. Oxiri bo'lishi kerak. Qachon bir yomonlik ursa, yomonlik ursa. Kasalni yashirsak, kelin arazlab ketadi. Qo'shni bo'tda hech qanaqa o'rni yo'q. Qo'shni kasalni yashirsang, istamasa qo'shar. Gapingizga qo'shilmayman. Chiqarib qo'ydi xolos. Yo'q, gapingizga qo'shilmayman. Oilada hozir mana bu kelinlarni haydadilar, to'g'rimi? Oilada janjal chiqishiga aslida hozir bu yoqda qo'shni aybdor bo'lib qoldi. Qo'shni aybdor deb o'tdi. Sababki, ular gap tashiyotdi. Bitta narsani bilinglarki, inson bitta gap etsa, ikkinchi inson uni boshqacha qabul qiladi. To'g'ri. U borib uchinchi inson ketsa, uji boshqacha qilib etadi. Demak, bittaga o'rta qo'shadi demoqchisiz. Ha, baribir odam o'zini o'y xayoli bilan gapiradi. Ya'ni men bitta informatsiyani sizga aytsam, siz uni boshqacha qabul qilib, bu insonga boshqacha qilib yetkazishingiz mumkin. Qanaqa joyda har mumzani orqamizdan g'ibat, har doim nimadir gap so'z bo'ladi. Biz hammaga birdek yoqolmaymiz. Qaynana qudasiga har doim ham yoqvermaydi. Lekin mana shunaqa gap so'z chiqyaptimi, baribir eshitgan, bilgan odam borib gapirsa, o'sha oilada janjal chiqadi. O'shaning uchun bitta narsani bilish kerak: qo'ni qo'shnilar, tanish bilishlar, qarindosh urug'lar borib gapirayotganda, u gapirgan odamni aybi bilan emas, sen yetkazib kelayotgan gaping bilan sen janjal chiqaryapsan shu muhitda. Albatta. Endi qarang, qo'shni uzr onajon. Qo'shni bu yerda juda to'g'ri ish qildi. Mani nazarimda nimaga? Chunki to'g'ri, u bittaga 10 ta qo'shib gapirdi, kelib oilada janjal chiqardi. Lekin qo'shni kelib shu gapni gapirmaganda qaynona bu nasihatni qilmasdi, kelin o'zgarishiga sabab bo'lmasdi, qarama-qarshilik bo'lmasdi kerak bo'lsa. Lekin bu yerda qaynona ham boshqacha yo'l tutish kerak edi. Qaynona qudasini chaqirib, qizini o'tkizib, birga gaplashib olish kerak edi. O'sha qaynonani qudasini joyiga o'tkizib qo'yish kerak edi. Bu yerda qizni haydab yuborgani ham noto'g'ri-da. Gapingizga yana bir marta qo'shilaman, chunki bu yerda bu ayolni, mana quda ayolni, u yoshi katta ayol, uni tarbiyalab yoki boshqacha inson qilib shakllantirib bera olmaymiz. O'zgarmaydi uji. Mana bu qiz kelinni onasi qo'ysa, mana qizingni hozir haydayman. O'shaning uchun bu qo'shni chiqib aralashmasang bo'ldi, joyga tushsang. Qo'shni chiqib gapirgani bilan balki qo'shni shu gapni o'zgaradi. Qo'shnisiga aytib kelishdan avval o'sha o'tirishda qudasini o'ziga urish kerakmi? Onasi to'g'ri vaziyatda yo'q. Men bir bor qo'shnisiman. Bu yerdan qattiq nakazaniya berilsa, kerak bo'lsa bunaqa vaziyatda ona ham joyiga o'tiradi.
Agar bu qo'shni mana gapingizga qo'shilaman, mana aytdinglar-ku, bu qo'shni chidolmagan, to'g'ri inson bo'lgani uchun kelib etdi deyapsizlar-ku. Agar haqiqatdan yaxshi inson, to'g'ri inson bo'lganda, bu oilani namunali oila, yaxshi qaynanaligini bilganda, o'sha yomonlayotgan joyda yetardi. Siz nimaga bunaqa deyapsiz? Men bu oila bilan masalan 20-30 yildan beri qo'shniman. Gapingizda yolg'on, bu unaqa insonlar emas deb o'sha paytda. Balkim u yoqda aytgandir endi u yoqdagi epizodni ko'rmadik-ku, bizga nima voqea bo'lganini. Hozir bor narsa ko'rsatilyapti. Qo'shni aytib keladimi, aytib kelmaydimi, baribir kasallikni yashirsa istimasa oshkor bo'ladi. Bu gap baribir bir kun emas, bir kun yetib kelardi. Qaynana bekor haydamadi. Bu narsani hidi kelib turibdi qaynanaga, juda ham yaxshi. O'shaning uchun haydadi. Albatta, har kuni 10 mahal onasi bilan gaplashib turibdi. Qizi bilan birga yotib turgan odam juda yaxshi biladi, nima bo'yotgan, devorni orqasini ko'radi. Ozini otsa oshqozonini ko'rib oladi o'sha qaynana. Qo'shni haq bo'ldi. Keling endi 3-chi sahna ko'rinishimizni tomosha qilaylikda, yana mulohazalarimizni davom ettiramiz, marhamat. Quda Quda. Voy. Quda uydami deysiz? Assalomu alaykum. Keling. Yaxshimisiz, Qudajon? Yaxshi o'tiribsizmi, opajonim? Rahmat. O'tir qizim. Kir. Assalomu alaykum, ajon. Va alaykum. Tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Ilohim, xush kelibsiz. Xushbaxt bo'ling. Yaxshi o'tiribsizmi, Qudajon? Xudoga shukr, rahmat. O'zingiz yaxshimi? Yaxshi yuribsizlarmi? Rahmat, Xudoga shukr. O'zingiz yaxshimisiz? Oyjon, yaxshi o'tiribsizmi? Rahmat. Rahmat. Haligi Quda, siz oldingizga uzr so'ragani keldim. Qizim uchun meni kechiring. Sizdek Qudaning qadriga yetmagan ekanman. Xatolarimni endi tushundim. Bildim. Bir kun emas, bir kun tushunishingizni sezdi ko'nglim. Mayli, o'zingiz bilib mana qizingizni olib kelibsiz. Lekin men ham sizga aytadigan gapim bor, Quda, xafa bo'lmang. Mani yoshim sizdan ancha katta. Eng avvalo mana shu qizingizni chiqardingizmi? Bo'ldi, boshqa xonadonga ketdimi? Tinch qo'ying. Ha deb telefonda gapiraverib, aql o'rgataverib, ishlama, kech tur, qaynaning o'zi qilsin degan gaplarni gapirmang. Undan keyin ha, o'zingi mana uyinga haligi xizmatkor olgin. Biz ikkalamiz turibmiz, ha. Kop-kotta. Hali qo'l oyog'imiz o'zimizga xizmat qilib turibdi. Bizga nima kerak xizmatkor? Kelin qilmasa ham hozir qaynanalar jim o'tirmaydi, o'zi ham qilaveradi. Xizmatkor kelsa, biz nima qilib o'tiramiz unda? Mana shunaqa gaplarni aytasiz. Buni anchadan buyon bilib yuruvdim, lekin indamadim. Dili og'rimasin Qudammi dedim. Yo'na to'g'rimi? To'g'ri, Quda. Endi qizim yolg'iz. Bitta qizimmi? Charchab qolyapti deb o'yladim. Qizimga jonim achidi. Onamanku axir, meni ham to'g'ri tushuning. Sizni ko'nglingiz tinch bo'lsin. Bizning uyimizda kelinni qizingizni hech kim nari tur degani yo'q. Mana aytsin. Kech turadi, indamayman. Ba'zan ovqatni kuydirib qo'yadi. Sababi siz bilan telefonda gaplashadi. Siz bilan telefonda gaplashguncha ovqatni oladi. Shunda ham indamaganman. Agar shu uyda, xonadonda yashayman desa, bu bizga mehr berish kerak, uyiga mehr berish kerak, eriga, o'chog'iga, mana qozon tovog'iga hammasiga mehr berish kerak. Oyjon, telefonimni tashab keldim. Oyim bilan gaplashib qo'ydim. Qilgan xatoimizni to'g'rilashga harakat qilamiz. Telefonlarini uyiga tashab keldi kelinis. Telefon tutmayman. Oyjonim, yaxshi yashasak bo'ldi. Xo'jayinim bilan tinch yashasak bo'ldi. Yana bilasizmi, Quda, yangiligimiz bor. Kelinis homilador. Xudoga shukr. Allohimga shukr. Ilohim, shu xonadonga mehr berib, shu xonadonda o'g'lim bilan tub qo'yib palay yozing. Qudachiligimiz ming yilchilik bo'lsin.
bir-birimizi kadrimizge yeteylik. Ne varamam esen aman. Tuğulsun kızdır, oğuldır. İman etikatli olsun. Ben cüdeyim haklıyım. Kelinim bilen oğlum bahtli olsun. İkelemiz rahatını korup yüreylik. İlahım. Hem niyetlerimiz icabet olsun. Opacığım. Keçir dizi opacığım. Keçirdim, keçirdim. Keçir dizim. Boşka bu hatalarını kaytar mıyımız? Sayda pa shunchalik rollarni maromiga yetkazib o'ynadilarki, hammamizni yig'latvordilar. O'zlari ham hattoki yig'lab o'ynadilar, bizani ham yig'latvordilar. Endi aqlli, ongli ayol rolini talqin ettilar hozir maromiga yetkazib. Haqiqatda qizi bu yaxshi qaynana yo'lga sosa bo'ladi. Yo'lga sosa bo'ladigan qiz. Haligi fikrimda yana qotdim. Bu yerda ona bosh rol dedi. Mana ona 100% joyiga tushadi degandim. Mana ona 100% joyiga tushdi. Chunki bu yerda oila muqaddas narsa. Qizini yaxshi xonadondan badarg'a bo'lishini hech qaysi ona xohlamaydi. Faqat azgina pig'illi orqasidan azgina o'ynab qo'ydi ona. Mana yakun yaxshilik bilan tugadi. Kechirdi, kechirimli ona chunki qaynona qo'shni etganidek haqiqatan tegi yaxshi ayol. O'shaning uchun qaynona kechirdi. Kelinni onasi joyiga tushdi deyapsiz, lekin joyiga tushmaydiganlar bor-da hayotda. Kelinni onasi hozir kelib, qahramon tushdilar-ku. Hayotda joyiga tushmaydigan onalar ko'p-da. Boshida shu voqea sabab ajrashib ketgan oila. Boshida men aytgan edim, materinskiy instinkt kuchli ekan bu ayol dedi. Aslida ayol yomon bo'lib chiqmadi. Chunki kechirim so'rab kelish, bosh egib kelish hamma insonlarga ham xos xislat emas. Bir xil onalar mehrini kuchli berib o'tadi. Faqat haqiqatdan kuchli inson ichidan ma'nan kuchli inson aybini tan olib, kechirim so'raydi. Bir xil insonlar bor, aybdor bo'lib tursa ham oxirgacha turadi, upriyamoy bo'lib. Aybini tan olmaydigan insonlar bor. Naqada oila buzilib ketadi. Buzilib ketadi bu ayol. Aytmoqchimanki, bu ayol aybini tan olib kelib uzr so'rayaptimi boshini egib. Aslida ona ham yomon bo'lmagan. Onada materinskiy instinkt kuchli bo'lgan. Qo'shni haq. Ana o'sha savolga javob keldi hozir. Qizi qaynonasini yomonlayverib, onasida shunaqa fikr uyg'otib qo'ygan. Endi nima ba'zilar bor otdan tushsa ham egardan tushmaydi. Kechirim so'rab u bormaydi, kelinni olib kelgani bu bormaydi, o'g'lini ham jo'natmaydi. Oxir oqibatda 2 yosh bir-biridan ajrashib ketib, farzandlar yetim qolyapti. Marhamat, yana qanday fikrlarimiz bor? Hamma fikrlaringizga qo'shilaman. Haqiqatan ona o'z yo'liga tushdi. Birinchidan qiz uydagi gapni onasiga yetkazmasa, hech qachon bunaqa gaplar bo'lmasdi. Qaynona ham shunaqa xafa bo'lmasdilar. O'shaning uchun qo'shni baraka topsin. Qo'shni haqiqami ona? Qo'shni haq ekan. Ha, nega siz men o'ylovdim qo'shni bir marta eshitib shu gapni kelib gapirgan bo'lsa, noto'g'ri gapirdi deb o'ylagandim. Lekin har gapga gap tashish yomon narsa. Men qo'shilmayman, lekin bu fikringizga. Yo'q, mana bir yo'q, mana joyda janjal chiqadi. Birovning gapini eshitdimi, kelib gapirganini, birovga yetkazganini men ham qo'shilmayman. Nega siz endi bu gap tashidi, lekin bu yaxshilikka xizmat qildi-da? Haqiqatga ishladi. Lekin bu vaziyatda yaxshilikka xizmat qildi, lekin ko'pincha yomonlikka ham xizmat qiladi gap tashib. Bularni xudosi menimcha qaynana ko'rmagan anaqa ona bo'lsa kerakdir-da? Qizning onasi. Da, o'shanga nasihat qilgan katta odamlar nasihat qiladi. Yoki qizi bitdi, erka. Yo'q, bitta bo'lsa ham baribir xonadonda buvi bo'lsa boshqacha bo'ladi, baribir. Mana qarang, qaynona ko'rmagan yoki erta kundan alohida bo'lib chiqib ketib, alohida yashagan onalardan bo'lsa. Mana qarang-da, qo'shni gapirmadi deylik, xo'p, mayli, misol uchun. Qaysidir qarindosh kelib eshitib qolib, u gapirardi. Unda ham u gap tashib gaplashib chiqib qolardi. Bu narsani baribir oxiri bo'lish kerak edi-da. Bu bitta sabab bo'ldi. Yaxshi bo'lib chiqdi, kelib uzr so'radi. A boshqasi keladiki, janjal qilib ketadiganlari bor. Yo'q, men qizimni haydadingiz. Indamasa u u yoqda qudasi bu qudan ustidan mag'za va ag'darib yuraversa bo'lmaydi-da bu narsani baribir oxiri bo'lish kerak edi-da. Bizni ko'rsatuvimizning oliy maqsadi mehr berish.
Şunun için kursatuğumuzun namı Mihir Bering. Biz kursatuğumuz yakınıda sahnamızı icabileştirdik ve onalarımızı yaşı ayol sıfatı da birbirler bilenik. Keçirim soratıp, acırımge yol koymadık. Kani indi hayatımızda hamma onalarımız şundey kılışsa. Merhabat indi Özbekistan'da hizmet kursatken artist Saida Hanım Ramiyet ve icrasında çırayla güzel koşukuna dinleyip kalamız. Hamda şu bilen bir gelgide kursatuğumuzga yakın yasayımız. Kelimizi kursatuğumuzda uçuruş günçe hayır, sağ bol ile salamat bol ile mihir berin. Opalarım, singillerim, güldey nazik öngillerim.